Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 18 mart 2026 yil, faqat qo'y bozor narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Sizlardan faqat obuna bilan layk kutib qolamiz. O'sha yana bola ikkisi 6 million dedingiz a? Qo'chqor qo'zisi. Qo'chqor qo'y. Berjagingizmi yo kelishib bo'ladimi? Yash bo'ladi ama. Hozir kelsa bo'ladi. Hurmatli obunachilar, yakka qo'zi olganda ena bola olgan ham yaxshi. Qo'zini uzun 3 million berib turibdilar. Yine. 6 million dedilar. Har xil sortlari bor dedilar. Xo'sh, ina bu sor enasi qaysi? Yine. Sor. Yine. Ha, bu oq, yine bu nechasi ina bu? Ele bu o'xshaydi. Ha, necha so'm bu ina bu? Bu ena bola necha so'm yoshilli? Ina bu oq. 5, 6, Ha, oltidan ena bolalar. Hurmatli obunachilar. Ina bu shoxdori enasi qaysi? Ina bu shoxli qo'zining. Necha so'm bu? 6,5. 6,5. Telefon nomeri qoldirasizlarmi? Qiziqqanlar 95. telefon uradi. Aha. 595 49 99. Hurmatli obunachilar, ena bola qo'y kerak bo'lsa, insha akamizda har xil razmenda bor, topiladi. Доставка sam bor. Доставка sam bor. Toshkent bo'ylab. O O'zbekiston bo'ylab. Gap bo'ldi buni bo'g'oz qismini hol tekshirib bo'lmadingizmi? Nese bor o'xshaydi, oq ko'rinadi bu. Yo'q. Ichida suv Ag'a уже bolasi bo'lsa, sichandek, pishikli bolasidek ko'rinadi bu. Yo'q, narsalarni oq bor. Qani? Bo'g'oz emas ekan, значит. Yo'q, bu ichaklar ko'rinadi unda. Bu yerda bo'g'oz shunday karinkulalar, ichida bola ko'rinadi. Bo'lajagini ayting, men Ena bola 2 million 200 mi? Geççe ena bola 2 million 200 dedingizmi? Ha, deyman deydi, qaytib beraman deydi. Derek Bu ko'p ko'k bo'lsa ko'k. telefon uradi, nomer qoldiring, qiziqqanlar bo'lsa. Ha? Bu ko'kni bahasi necha so'm ko'kning? Yo'q, boshqa ham bor-ku sizda. Chabidingiz. Boshqa ham bor-ku sizda. Bu qo'ri bo'lmas-ku. Yaxshi. Bu erkakmi, bu urg'och? Bu ish ena bola. He? Necha so'radi bu bozor? Qo'zisi qo'chqormi, urg'ochimi? Yine 6 million so'ralibdi, 8 aytib turibdilar. Qo'zini uzini berib turibdilar. O'sha bu enasi bilan 6 so'rab turibdilar. Shu ena bola olganlaringiz yaxshi, hurmatli obunachilar. Bular ham ena bolami? Necha so'mdan bular? Aha. 8 milliondan aytib turibdi, kelishib beriladi ena bola qo'ylar. Yaxshi yo'llaringiz bo'lsin. Bu yoshilli oldingizmi порода ni? Chega? 2 million qo'chqormi, urg'ochimi? Oh, haqiqiy qo'chqor ekan. Yaxshi yo'lingiz olasiz. Necha so'm dedingiz? Bular nima bu? Ena bolami bu? Nima bu? Ana qo'l boqing, bolasini chaqirib boqing, gapaymi mana. Bolasi nima, urg'ochimi? Necha so'm aytding? Necha so'm deding? 2 million. Ha? 2 million. 2 million. 2 million ekan geççe ena bola. Dedingiz ena bolani, assalomu alaykum. 6,5. 6,5. Necha so'radingizmi, bilsa qara? Buni odamda 56 57 so'raldi. Bir o'kiz olaman. Qo'chqormi qo'zisi? Birinchi bolasi. 56 ga so'ralibdi. 28 dan ena bola. Qo'zini uzini berib turibdi 3 million. Telefon nomeri qoldiramiz agar. Bo'ldi, shu ena bola qo'ya qiziqqanlar bo'lsa, tilib uradi. 97 643 25 55. Telefon Hurmatli obunachilar. Nechanchi bolasi bu qo'yin? Birinchi bolasi yana. He, bu yosh qo'y. He, yosh qo'y ekan, hurmatli obunachilar. Qo'y ataman deydi odam bo'lsa bo'ladi. Qo'zisi qo'chqor. Uydan bor kerak. Ana, telefon uraverasizlar, nomer qoldirdik. Yaxshi yo'lingiz olasiz. Qo'zilar ne degan? Assalomu alaykum. So'mman. Nechadan dedingiz qo'zilarni? Bular 2,5 man. Aha. So'm berga. 3 million. Qo'chqormi bu? He? Urg'ochimi? Yerdiki bu qo'ylar. Voy, bu 3 million, 2,5 million. Bemalol 250 300 dan aylanib turibdi go'sht. Iloji yo'q. Hava. Ha. Lekin qo'zi qurg'oshin bo'ladi desa ziyod kelar. Shu 250 arqayin tushadi-da. İnan bular bo'lishi mumkin. Quyug'i bu dörtisi bir addenli bu 2,5 man. Ha, birisi bu 3 million, ha. Bergi birisi 3 million. Katta bas bu. Bemalol 270 dan tushdi, hurmatli. Qo'zi masalasi iloji yo'q, qo'zi kamroq. To'rtta o'dimda o'shalardan. Aha. Uchisi ketdi, uchisi. Ketganda o'ldimi shu? Otravlение bo'ldimi? Balo. Bir yaxshi. Yo'lingiz o'lasin. Chuvalashib qoladi. To'g'ri, ena bola qo'y. Ikki ko'z ham shunikimi? Necha so'm deding? He? Qo'zilar urg'ochimi, qo'chqormi? Birisi urg'ochi, birisi qo'chqor. Ina 8,5 uchisini aytib turibdi. Hurmatli obunachilar, qo'chqori birisini 3 milliondan berib turibdi. Enasi yanida yurib ketsa tez ketiradi, xudo xohlasa. Yaxshi yo'ling o'lasin, sog' bo'l. Aytadi, qiziqqanlar telefon bo'lsa nomer qoldirasanmi ya? Yo'q. Yaxshi. Assalomu alaykum. Qo'zilar ne deding ya? He? 3 milyon. Ulan birisini pulini ayting, ay, birdan ikkisini pulini aytasiz. Birdan ikkisini pulini aytasiz. Ey. Qo'chqormi bular, urg'ochimi? 3 milliondan. 29 2 milyon 900 ming so'm. Yine hurmatli obunachilar, qo'zi boqaman desangizlar, qo'zi masalasi qimmatroq. Xo'sh, yaxshi. Yaxshi usta yo'lingiz bo'laversin. Ena bola getchi 2 milyon 350 dan ena bola. Bular enalari, bolalari öyle persepintiyene girib tutdi. Bolalar o'tibdi. 2 milyon 350 dan tushib turibdi. 2 oylik qo'zilari bor, bolalari bor. O'zi nima deydi getchini bolasini? Bilaman. Bilganlar yozinglar kommentariy. Shu getchini bolasini qo'ygina qo'zi deydi, getchini bolasini nima deydi? Ha, uloq deydi, ha? Uloq deydi. Ha, yaxshi, yaxshi. Nomunachilar qo'zi masalasi ikkalalari 2 milliondan 4 million bermabdilar. Ikkisi orqasimi? Ya ikkisimi? 10 kilo go'sht bo'lmagan bunda. Hey. Yo'q, 10 kilo go'sht yo'q. Bu 7-8 Şu 300 ming so'mdan aylanadi qo'zi go'shti. Tamom, vassalom. Yine era bu qo'y ikkini doğurtdi ekan. Hurmatli aka, puli necha so'm buni? 15 gelişip beriladi. 15 milyon. İkki bolasi. Yine şahlı, Ramitan Qo'shqarayev Necha telefon nomerini qoldiring, qiziqqanlar. 94 215 56 Ben 15 desangiz telefon olmasdan mı? Bular aytayın. Buni janda balalar buni so'rab Kelishtirib turibdi. aytayın, kelishtirib. Bunu Sen az so'rab 1000 dolar turibdilar. olsa berer salmıq yalnız. Va, xiyondan 1000 dollar. He, 11 so'rab turibdi. Aşı yuvaş gaplar, ya 15 desangiz telefon olmaydilar. Yaxshi. Ko'zdan sotib turibman. Yaxshi, yaxshi. Bir yo'lingiz ikkini olar. tug'idan adashib. He. Birdan tug'a dedi. Birda tug'anda boz yemen deydan qo'shqa tug'a dedi. Va, Yilda bir ko'zini sotib turdim. Yaxshi yo'lingiz olarsiz. Qo'shqa tanlar. Puli necha so'm ekan? Birisini ayting. 4,5 million. Nechadan so'rab turibdilar bular? 3,5dan 1 million turibsiz, ha? 20 kilo kelsa, 25 kilo keladi. 25 yemasa 25 yemedi. 25 kilo geldi desem buralar 3 var. Muanda 3 va 20 kilosi 3 milyon 150'dan bemalol 150 aylanib turibdi ekan, 140 150 aylanib turibdi. Kilo go'sht, ha? 25'te vurduk hali bunu. 25 yok mu bunda? Şu 22 23'te kalıp gitse 150 aylanib turibdi arkayın. Tamam. Endi video ko'rganlar yaqin negativ fikr. Ular yaxshimizlar qo'chqormi, qo'yma? Ha? Qo'chqormi? Qo'chqor. Necha so'm aytdingiz? Ha? 12 milyon? Voy voy. 12 milyon degan sal yuqoridan zoti asala bilinma. Zoti aladi asala go'sha lekin qimmat. Bozor bu bozor. Yo'q, go'sha qimmat aytdingiz. Yo'q, bozorda deb usta. Buni go'shini 110 dan aylantirib olib turibdilar. Qo'shqaningiz 60 kilo kelsa 6,5 so'rab biladim 66ga. Necha so'radi bozor? Bozor 75 dan so'radi. Bozor. Nau живой versa 75 dan mi? Живой versa 75 Necha so'mdan tursiz usta? Bo'ladi, yaxshi yo'lingiz o'lasin. Tamam, so'mdan tursiz. 12 aysa bitta kelmay. 150 160 aylanib necha so'm bersak buni? So'ramayaptilar. Siz- Shuni 50 bermin turibdi. Mana 150 dan ziyodroq 163 turibdi, 118 kilo kelsa. 15 dan ziyoddir. 18 dan sinib turibdi. Birinchi jo'ramiz kelib turibdi. Birinchi klass biznesmen bu. Necha so'm qo'chqor? 4,5 lira qo'ying. Voy, bu ikkisini pulni birda aytasiz, jo'ra birini bir aytavering. Bu necha so'm? 4,5 mi? Evet, bu necha so'radi bu arada? 3 milyon 900'ga bermedi. Buni ne? Bunu götürüp 36, 35. Bemalol 150-160 ta aylantirib berib turibdi bu mahkam. Yaxshi yo'lingiz bo'laversin. Jonliqqa qiziqqanlar telefon sanalariga olib boraveradi, ayting. 90'dan 664, 20 46. Yaxshi yo'lingiz bo'laversin. Sog' bo'ling. Qara kim somoncha so'mdan beryapsiz? 9. 9 dastlabki bormi? Bor, bor. Nomer qoldiring. Kipire qaratın bunu, kipire in. Shuni aytaman, buni şey, buni qo'lda kiplar izlamagan, mashinaga shunday kiplamay qaradim, ullaydi. Telefon nomer 95 Aha, 95 215 215 51 51. 51 51 somon kerak bo'lsa telefon olasiz. Eshakamiz dastlabkasi va Xorazm bo'ylab. Yaxshi yo'lingiz bo'lasiz. Samandan olib ketdim. Qo'sha boya kerak bo'lsa nomer bo'ylab urasizlar. Hurmatli obunachilar. Ko'ptasi 4000 so'm ekan. Yine kip somon 9000 so'm deydi. Xorazm bo'ylab dastlabkasi bu ish nomerlari urasizlar obunachilar yine. Meydan murg'a somoni bor ekan. Savdoni ko'raylik. Qancha so'm olib chiqarasiz? Yarım. Yarım yaxshi olibsiz, yaxshi nasib etsin. Yosh yo'lni nega el xizmatini aytisham qiynab charchabsiz ha? Yo'lingiz o'lasin. Shu mehnatlarni bilib obuna bilan layk urib tomosha qilsalar dim ezat xizmat etadigan. Rahmat, sog' bo'ling. Ulan bu hurmatli obunachilar. Tomosha etib bo'lsa obuna bilan laykni urib qo'yinglar, xizmatdamiz.